Oylayman ki siz bazı hayvanlarning öz avlodlarini yeyishga moyilligi borligi haqida eshitgansiz. Bu hodisa filial kanibalizm deb ataladi va albatta biz barchamiz bu xatti-harakatni axloqiy jihatdan dahshatli deb o'ylaymiz. Lekin filial kanibalizm ma'lum bir nuqtai nazardan aslida yaxshi ish va bunga juda ko'p sabablar borligini bilasizmi? Yo'q. Bo'lmasam shu videoda bilib olamiz. Gap shundaki, o'z farzandlarini iste'mol qiladigan barcha hayvonlar utilitaristlar. Utilitarizm etikadagi yo'nalish bo'lib, unga ko'ra xatti-harakatlar va fikrlarning axloqiy qiymati uning foydaligi bilan belgilanadi. Ya'ni utilitarizm prinsipi maqsad vositalarni oqlaydi degan tushunchani namoyish qiladi. Va gap shundaki, utilitar nuqtai nazardan hayvonlarning o'z farzandini yeyishi zarardan ko'ra ko'proq foyda keltiradi. Masalan, filial kanibalizm sabablaridan biri bu populyatsiya nazorati. 8 yoki 9 ta farzandga ega bo'lgan urg'ochi og'mahonlar odatda o'z farzandlarining 2 tasini yoki 3 tasini yeb qo'yishadi va olimlar uyaga bir nechta nasl qo'shishganda ona og'mahonlar 4 tasini yeb qo'yishar edi. Lekin shu bilan agar og'mahonlar tug'gan birinchi kunda olimlar uyadan bir nechta farzandlarni olib tashlaganida bu urg'ochilarni kanibalizmdan to'xtatgan. Va shu bilan og'mahonlar o'z farzandlarini yeyishiga sabab bu uya populyatsiyasini yetarli miqdorda saqlash ekanligini bildirgan. Bu usul ona og'mahonlar o'zlarining avlodini ko'plikda va ochlikda emas, aksincha, kamlikda lekin to'qlikda yetishishiga va shu bilan avlodi sog'lom bo'lishiga imkon beradi. Aytgancha, laylaklar ham, garchi insonparvarroq shaklda bo'lsa-da, bu usuldan foydalanadilar. Ona laylak barcha jo'jalarini boqishga qodir emasligini tushunganida, u odatda eng zaif jo'jalardan bir yoki ikkitasini uyadan tashlab yuboradi. Filial kanibalizmga yana bir sabab bu og'ir muhit. Ba'zi hayvonlar, misol uchun varanlar, favqulodda vaziyatlarda o'z bolalarini yeyishadi. Urg'ochi varan uyasi oshkor bo'lganligini, ya'ni uning tuxumlari boshqa xavfsiz joyda emasligini tushunganda, u yirtqichlarni kutmasdan tuxumlarini o'zi yeb qo'yadi va uyasini tark etadi. Va bu aslida mantiqan to'g'ri ish. Agar tuxum kimnidir kechki bazmi bo'lishi kerak bo'lsa, ona varan bu bazm meniki bo'lgani yaxshiroq degan xulosaga kelgan. Bu ish urg'ochi varanga ketkizgan energiyasi isrof bo'lmasligi va shu bilan unga boshqa joyda tuxum qo'yish uchun yetarli energiya berishi mumkin. Filial kanibalizmga yana bir sabab bu yanada ko'proq nasl qoldirish. Ba'zi hayvonlar tezroq juftlashish imkoniyatiga ega bo'lish uchun ham o'z nasllarini yeyishi mumkin. Masalan, bichoq pisochniki erkagi urg'ochi qo'ygan tuxumlarni o'z uyasida qo'riqlaydi. Ota-onalik instinktlari tufayli u barcha tuxumlari ochilmaguncha uyasini tark etmaydi. Ammo tuxumlar barchasi bir vaqtda ochilmaydi va odatda tuxumlarning juda oz qismi umuman ochilmaydi yoki ochilishdan ortda qoladi. Juftlashish davri kelganda, lekin uyada hali ham ochilmagan yoki ortda qolgan tuxumlar qolgan bo'lsa, ota baliq urg'ochisiz qolmaslik uchun shunchaki o'sha qolib ketgan tuxumlarni yeydi. Shu bilan u o'zini otalik mas'uliyatidan ozod qiladi va urg'ochi baliqni izlash uchun uyasini tark etadi. Ya'ni u minglab yangi tuxumlar uchun bir nechta ortda qolgan tuxumlarni qurbon qiladi. Bundan tashqari, ba'zi hayvonlar uyasini infeksiyadan himoya qilish uchun ham bolalarini yeyishi mumkin. Misol uchun, erkak yapon salamandrlari eng yaxshi ota-onalik burchini bajaruvchi hayvonlardan biri hisoblanadi. Ular tuxumlari va nasllarini 7 oygacha parvarish qilishlari mumkin. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, erkak salamandrlar tuxumlarga g'amxo'rlik qilishda shu qadar mahoratliki, ular tuxumlarini tekshirayotgan paytida oqarib qolganlariga ko'zi tushsa, otalar o'sha tuxumlarni darrov yeb yutishadi. Chunki odatda oqargan tuxumlar o'lik yoki suv mog'origa chalingan bo'ladi. Gap shundaki, bunday infeksiya suv tuxumlari uchun jiddiy xavf tug'diradi va o'z vaqtida infeksiyalangan tuxum tez olib tashlanmasa, kasallik barcha tuxumlarga o'tishi mumkin. Ya'ni erkak salamandrlar oqargan tuxumlarni yeb tashlash orqali butun naslni qutqaradi. Aytmoqchi, cho'chqalar ham xuddi shunday. Agar urg'ochi cho'chqaning nasli zaif, jarohatlangan yoki o'lik tug'ilgan bo'lsa, yoki ona cho'chqa naslini kasal ekanligini tushunsa, ona cho'chqa o'sha farzandni uyasidan ajratib qo'yadi yoki yeb qo'yadi. Filial kanibalizmga yana bir sabab bu albatta halokatli ochlik. Bu barcha hayvonlarga tegishli.
hayvon o'zining ahvoli og'ir ekanligini va tirik qolish uchun biror narsa yeyishi kerakligini tushunganda, u shunchaki atrofida mavjud bo'lgan har qanday mavjudotni unga kim bo'lishdan qat'i nazar tashlanadi va yeydi. Ko'rib turganingizdek, hayvonot olamidagi filial kannibalizm umidsiz vaqtlar, umidsiz choralarni talab qiladi degan maqolning eng chiroyli namunasi. Psst, hey, salom. Men ushbu kanal muallifi Todman. Videoni ushbu joygacha tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Ha, aytgancha, mening kimligimni bilishni yoki jamoamizning bir qismi bo'lishni xohlaysizmi? Bunday holda mening boshqa ijtimoiy tarmoqlarimga obuna bo'ling. O'sha tarmoqlarda men tomoshabinlar bilan muloqot, kundalik bloglar va tanlovlar o'tkazaman. Sizni tinch qo'ymayotgan savolingiz bormi? Izohlarda qoldirib kanalga obuna bo'ling va kelasi videolarda javobingizni kutib oling.